Assalomu alaykum, sizlar bilan Mannopov Vet. Mana bugungi kungi yo'nalishimizda shu chorvalarni vitaminlash, ayniqsa bu qo'ylarda vitaminlash ishlari olib borilmoqda. Va bu kommentariyaga akamizni nomerini qo'yib qo'yamiz. Bemalol kelib savdosini qilib olib ketsa ham bo'laveradi. Bir donami, 10 donami, 100 donami ta'minlab beradi. Xudo xohlasa. Assalomu alaykum chorva ishqibozlari. Hozirgi yo'nalishimizda akamizni chorvasiga keldik. Qo'zi qo'chqorlar, katta qo'ylar. Havas qilsang arzigulik qilib, mana toza pokiza baqilyapti. Xo'p, yana bir afzalli tomoni taniga desa taniga yoki kilogramga ham qo'yib beraverar ekan. Mana shu biznesda savdosi. Kommentariyaga nomerini qo'yib qo'yamiz. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar.